Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun 8 fevral 2026 yil, Quva parranda bozoridamiz. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz, aka? 600 ming. 600 ming. Yosh qanchalik, aka? 22 may. 22 may ekan. Hali chiqqan. Yo'q ekan. Qancha qilishdi, aka? Qilishyapti o'zi. So'rab olaver. Ha. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi, aka? Ha? Qiziqqanlarga nomer? Qanaqa qiziqqanlar? YouTube'ga video. Olyapti. 600 ming deyapti mana, akalar. Nechi pul deyapsiz, aka? 500 ming. Mana shu. Nechi pul qilishdi, aka? 200 ming qilyapti. Nechi pul bo'lsa berasiz, aka? 400 ming. 400 ming. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi, aka? Nomerimni aytib bering. 92. 99lik. 292. 292. 65 75. 65 75 akamiz nomerlari. Endi aka, kimdir katta qilib sotadi, kimdir olib sotadi. Unga oramaysiz-da u. Asl Nechi pul beryapti, aka? Birinchi akasini bitta ko'raylikchi. Assalomu alaykum, aka, nechi pul deyapsiz uni? Ha, bo'ldi, narxini bilib qo'yaylik, aka. 1 million deyapti akamiz. Yo'lini ko'ramiz xolos. Nechi pul deyapsiz, aka, buni? 1 million deyapti. Nechi pul berishyapti, aka? 500 ming. 500 ming beryapti. Qiziqqanlarga nomer qo'yamiz, aka? Yo'q, qo'yamiz. Kimdan, aka ular? Sizdanmi, aka? Nechi pul deyapsiz, aka? 500 ming. Qancha qilishyapti, aka? 350 ming. 350 ming. U yutuqlar qanaqa, aka? Go'dak 7 oylik. 7 oylik ekan. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi, aka? 91lik. 91lik. 663. 663. 34 35. 34 35 ekan akamiz nomerlari. Rahmat. Nechi pul deyapsizlar, aka? Bular 1,5 million kami bor. Qiziqqanlarga o'yini bor. Telegramda tashlab beramiz, akalar. Nomer yozsinlar. 90 728 76 46. Akamiz nomerlari 97lik 934 33 34 aka akamiz nomerlari. Tolmozordami dedingiz, aka? Akbarobodda. Akalar, mana. O'yinlari bor. Qiziqsanglar Telegramga tashlab beraman, akalar. Bo'ldi, aka, rahmat. Ha. Ha. Nechi pul deyapsizlar, aka, buni? 3 million kam bor ekan. Yosh qanchalar, aka? Bir turli. Bir turli ekan. O'yinlari qanaqa, aka? Yutuqlari. O'ynadim. Yo'q, o'ynalmagan. Hali o'ynalmagan. Bola olingan. Bola olingan ekan. Sotilyapti. 5-600 dan sotilyapti. 5-600 dollardan sotilyapti ekan mollar. Telefon nomeri, aka? Qanday? 50 750. 50 750. 22 00. 22 00. Yo'lda, aka, rahmat. 22 00. Aka, nechi pul deyapsizlar buni? Nechi pul deyapsizlar? 400 500. 500 ming kam bor ikkovi. Nechi pul qilishdi? 120 oldim. Hali makonni 120 ming. Ayağını ko'rolmay qoldi ketmish. 1 kilo yengil oldi. Nomerini qo'yamizmi agar qiziqqanlarga? Ha. Ayting. 95 95lik 587 587 20 20. 20 20 akamiz nomerlari. Shuni ham oldi, ya. Nechi pul deyapsizlar aka buni? 500 ming. 500 ming. 500 ming. Aka. Yosh qancha aka buni? Mard ekan. Yutuqlarichi aka? Endi Endi o'ynalar ekan akalar. o'zi qiziqli emas, endi ko'payib qo'ygan. Ha, aka. Mana. Telefon nomeri aka? 99lik 99lik 930 930 87 69. Akamiz nomerlari. Rahmat akalar. Mana. Aka, nechi pul deyapsizlar buni? 1,5 million. Yoshi qanchalik aka buni? Mart aka. Nechi pul berishdi aka? 9 ming. Yutuqlarichi aka? Yutuqlari bormi? Yo, endi o'ynadi. Endi o'ynadi. Nomer qo'yamiz aka qiziqqanlarga. Bo'ldi, aka, qo'yamiz aka. 9 ming qilyapti ekan mana shuni. Ta'sir aka. Ta'sir aka, menga bitta ikkita oxlab. Nechi pul deyapsizlar aka? Pul deyapsizlar? 1 million 1 million xo'roz. Makonichi aka? 500 ming ekan. 500 ming. Nechi pul qilishdi aka? Xo'roz 500 ming qilishdi. Xo'roz 500 ming. Yutuqlar qanaqa aka? Yoshlari Bu yosh hali o'ynaydi. o'ynalmagan aka. Hozir bugun ko'rdim. Hozir o'ynalibdi akalar. Telefon nomeri aka qiziqqanlarga? 33 ming. 33lik 623 623 91 97. 91 97 akamiz nomerlari. Rahmat aka. Nechi pul deyapsiz buni? 1 million kam bor. 1 million kam bor aka. Yosh akalar aka bu hali? Martda oxirida aka. Martda oxiri ekan akalar. Nechi pul berishdi aka? 600 ming berishdi. 600 ming berishdi aka. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi aka? 90lik 90lik 290 290 32 88. 32 88 akamiz nomerlari. To'rt. Aka, nechi pul deyapsizlar buni? Nechi pul deyapsiz? 1 million aka. Yutuqlar qanaqa aka buni? Ko'rinmaydi. Yutgan. Ikkita yutuq. Go'zalligida. Go'zalligida yutgan aka. Yoshi qanchalik aka buni? 1 yashar. 1 yashar bo'libdi aka. Qiziqqanlarga telefon nomerini qo'yamiz aka? Yo'q, qo'ymaymiz aka. Nechi pul bular? 600 ming. Yoshlarichi? Yoshlar. Bir turli ekan keling. O'qay ekan bunisi. Telefon nomi? Qanday? Telefon nomi? 90lik 165 64 62 nomerlar. Sen nechi pul deyapsiz? 300 ming. 300 ming aka. Nechi pul qilishdi aka? 200 ming qilishdi. 200 ming qilyapti akalar. Telefon nomeri qaysi aka? 95lik 95lik 970 970 26 00. 26 00. 200 ga qo'shilsa berib yuboramiz siz podpischilar. 200 ga qo'shilga berar akalar. 200 dan qo'shasizlar ichi. Nechi pul deyapti aka buni? 300 ga berilgan joyda 300 ga berilmayapti. 500 ming deyapti. Shu oldiga yursanglar berar ekan. Yoshlari qanaqa ekan? Iyun ekan. Hali o'ynalmagan ekan. Telefon nomeri ekan? 20 002 002 68 60 Sotamiz. Vesi og'ir ekan. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz buni? 1 million deyapsiz. Yoshlari qanaqa? Aprel oxirida chiqdi. Aprelda oxiri. Yutuqlarichi hali o'ynalmaganmi? O'ynalmaganmi? Yo'q. Endi bozorga kelib endi bitta oxlatib ko'rdi. Hatto bugun qo'yib ko'rishibdi. Nechi pul qilishdi? 400 ming tashladi. 400 ming qilyapti. Bunisi? Yo'q, yana. Buni nechi pul deyapsiz? Buni ham 1 million deyapti. Buni ham 1 million. Ikkalasi ham tanami? Ikkovini farqi 20 kun farqi bor. 20 kun farqi bor ekan. Telefon nomeri qo'yamizmi tog'a qiziqqanlar? Yo'q, telefon ishlatmaydi. Ishlatmas ekan, bozorga kelaverasizlar mana. O, tuladi o. Nechi pul deyapsizlar aka buni? 1,5 million deyapmiz aka. 1,5 million. Bir tulayda o'tib shekilli. Qancha? Nechi to'laydi? Bir tulay. Ha, 1,5 to'la. Ha, 1,5 tulay shekilli. Yutuqlar qanaqa aka? Yutuq o'ynalgan yo'q aka. O'ynalgan. Yo'llarga qiziqqanlar telefon nomeri 93lik 93lik 229 229 30 94 30 94. 94 ekan. Aka yo'q yo'lda beri.